O'rni kelganda ona haqida qisqacha bir ikki og'iz gap gapirib o'tish lozim deb bildim. Ey karami keng Robbim, mening onam sening ching bandang. Rahmatingni onamdan forig' tutma. Farishta deb bilgan onamni shafqatingga nasib et. Robbim, ko'zim ko'rganlarim aro jannatingga eng haqli banda mening onam. Onam gunohlarini mag'firat aylab, gunohlarini menga yuklab ber. Savob pallasini to'ldirib ber. Yetmasa savobimni qo'shib ber. Onamni g'amlarini aritgin, hojatlarini ravo et. Onam xatolarini kechir, Robbim.